mana shou biznesdagilar hammasini hamma kartasini bilamiz, qaysi qiz bilan qaysi kvartirada qo'lga tushgan san'atkorlarimiz 5 million, 10 million, 20 million tashlab ketadi o'zi. Bitta ishi bo'lsa, alo ukam, mana bu san'atkor to'yim gaplashib ber. Просто endi ko'ti bilan yuzi bir odamda ko'pda hozir. Deydi 30 million, 40 million olganman bitta sherdan. Zamonaviy va qiziqarli kasblar haqida ko'proq ma'lumotlarni bilish xohlaysizmi? Professionallarga ahmoqona savollar berishga uyalasizmi? Biz ularga sizni o'rningizga shu ahmoqona savollarni beramiz. Ular savollarga aniq javob berishadi. 10 ta ahmoqona savollar. Avvalambor assalomu alaykum. Men ismim Ahad Qayyum. Men shoir va tadbirkorman. Endi bu bunaqa savollarga men javob bermayman, chunki ustozlarimiz haqida endi Hazrat Navoiy deymiz, Mir Alisher Navoiy deymiz, jamoat ishlarida, davlat ishlarida juda ham o'zini hissasini qo'shgan odam deb gapiramiz. Biz u odamlarni muhokama qiladigan darajadagi odamlar emas biz. Bu narsa ham ertaga noto'g'ri talqin qilinadi. Ertaga misol kimdir analiz qilib, ertaga ustozlarimiz yoki katta mana Navoiy shunosi olimlarimiz bor. Tasavvur ham qilishga harakat qilmas, chunki umuman biz misol men gaplasha oladigan mavzu emas Alisher Navoiy. Men hali misol uchun men oddiy Abdulorif ijodi bo'yicha ham o'zim fikrimni ayta olmayman. To'g'risida shuning uchun men bilmadim endi. Instagramda o'zimni yo'nalishimni ham men topa olgan odam emasman. Misol uchun bitta rasm qo'yaman, 1000 ta like bo'ladi, rasm qo'yaman 25 mingta bo'ladi. Hamma san'atkor bir xil olib boradi. Men bir xil olib bormayman, tushunmayman. Bir kayfiyatimga qarab rasm qo'yaman, bo'lsa qo'ymayman, shunaqada tushunarsizda. O'zi Instagramda o'zim yo'nalishim bilan tushunarsizman. Bitta sherni 500 ming so'mdan boshlab 30 million, 40 milliongacha sotsa bo'ladi. Endi mana nimamda shunaqa sherlarim narxi. Bu hit bo'lishiga bog'liq. Hit bo'lgandan keyin ham yana san'atkorlarimiz 5 million, 10 million, 20 million tashlab ketadi o'zi. Shuni hisobdan men yig'ilgan pulni hisoblaganman, 1 yildan keyin bitta 30 million, 40 million olganman bitta sherda. Rasmiy ishlaydigan saytlarimiz hammasi menga mualliflik ajratadi. Har doim nashriyotlarimiz hammasidan olaman. Ha, ko'p Shahriyor bilan juda ham yaqinman. Hozir yosh chiqayotgan bolalar hammasi bilan zo'rman. Men yaxshi ko'raman ularni ijodini. Ko'pchilik aytganki, menda men kitoblarim yarim sirep bo'lgan payt. Men reperdan boshlab Sherali Jo'rayevgacha ijod qila olaman. Klassik yo'nalishdagi ijodkorlar deyarli hammasini eshitganman. G'iyos Boydoyev, Muzla Qobaxonova, yana kimni klassik deyish mumkin bo'lsa, deyarli hammasi menga murojaat qildi mana bu Xorazm san'ati bormi, vodiy san'ati bormi, deyarli Xurshid Rasulovda boshqadan tortib Ummon guruhi, Ulug'bek Rahmatullayev, yana yoshlar kimni aytishingiz mumkin, deyarli hammasi mandan ijro qilgan she'rlarimni. Men umuman ichmaganman umrimda. Biror marta ichmaganman, chakmaganman. Rasmdagi tushish uchun faqat sigaretdan foydalanganman. Hech qaysidan piva ham даже ichmaganman. Biror marta chakmaganman, hech qaysi narsa chakmaganman. Kelajakda bilmadim, lekin hozirgacha ichib chakmaganman. Ya to'g'risida endi baribir yoshmiz, endi bilmaymanda oldindan nima bo'lishini odam hayotida. Endi vrodi qanaqa oson qiyinligi, oson deb qarab oddiyroq narsa qilaman desang, oson. Misol uchun bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin degan she'rni yozish oson. Sinishimni sog'indi kimlar degan she'rni yozish bu ijod. Va aytganza bu uchun ishlab necha kunlab odam psixologik holatda o'tkazish kerak o'zini. Kino ham shunaqa. Ba'zi bir filmlar misol uchun qanaqadir kimlagadir bag'ishlanadi, bu oson. Onalarga bag'ishlanadi, ustozlarga bag'ishlanadigan kinolarimiz bor, uni bag'ishlov, uni xarajatini topsa bo'ldi odam. Ba'zi bir kinolarimiz uchun o'sha holatga, psixologik holatga tushasan-da, u qiyin. Abdulorif. Men uchun Abdulorif juda ham anaqa hamma tomonlama meni muxlisligimni qoniqtira oladigan otdi nimada o'sha meni ichimni nima qila oladi? Sheriyat bo'yicha yo'nalish bo'yicha shu meni sheriyatim bo'yicha men hamma tomonlama nomga kirib keta olib o'sha hamma narsani topib chiqib keta oladigan o'sha orolcha bo'ladi-ku.
o'sha men uchun Abdulov ijodida har doim Abdulov ijodiga har doim isinganman ko'proq. Endi bugun kunda shu jonga tegadi, mana shu virtualni kritikalar, tanimagan odamlaring sanaqini muhokama qilishi, misol uchun o'sha kommentariyalar, o'zi tanimaydi-da, ko'rgandan keyin va siz bilan gaplashganimdan bildim, mana bunaqa odam ekansiz, men uzr deydi, hamma joyga uje losachrab uje hamma joyini rasvo qilib bo'ladi, keyin kelib gaplashgandan keyin uzr, men siz bunaqa odam deb o'ylamadim deydi. Endi mana shunaqa odamman, Facebookda misol uchun umuman kirmayapman 3 yildan beri. Nimaga? Chunki qanaqadir fisqu fasod, qanaqadir baribir biz o'zbekmiz, bir ijodkorlar birovni qo'llab-quvvatlash kerak. Misol uchun qanaqadir birovni yomon ko'rish degan xislat bilmayman, ijodkorlar bo'lish kerak emas deb o'ylayman. Sen ijod qilish uchun keldingmi? Ijod qilgin, ko'tarilgin, zo'r reytingga chiqqin, bo'ldi xalqni e'tirofda yurganman, xalq meni zo'r kutib oladi, menga shu yetadi. Odamlar, omma har doim qilsam, meni misol uchun yaxshi ko'rishini xohlayman. Xalq, ijodkorlar misol uchun 20-30tasi buzadi o'sha narsani o'rtamizni. Xalq bilan o'rtamizdagi munosabatlarni buzadi. Endi bu konkurensiya emas, bu shunchaki asossiz yomon ko'rishlar odamni qiynaydi. Mana shunaqa debdi, kim desam, "Mam shoir, sanaqingda mamlaqa" debdi. Men bilan zo'r gaplashadiku deyman. Qana qil meni shunaqa debdi deyman-da. Prosta endi ko'ti bilan yuzi bir odamlar ko'pda hozir. Shunaqa odamlar qiynaydi. Sandan yaxshilik ko'rgan, manfaat ko'rgan. Bitta ishi bo'lsa, "Alo, uka, men bu san'atkor to'yim gaplashib ber." O'sha to'yga bitta san'atkor bora olmaydi. Bizni iltimos qiladi. To'y qilsa, biz esga tushib qolamiz. Boshqa paytda endi mamlakatda, mamlakatda nima kerak? Misol uchun yoki menda misol tadbirkorlikda ham shunaqa narsa bor. O'zing mahsulotingni o'tkazmoqchi bo'lsang, kimdir mahsulotni yomonlash shart emas. O'zing mahsulotingni zo'r qilib sotgan bo'ldi. Misol uchun-da bo'ldi. U ba'zi birovlar bor, birovni yomonlashdan foydalanib o'zinikini yaxshilaydi. Shuning uchun menda mana shunaqa narsa borki, ijodkorlar prosta endi ko'p kinochilarni ichida bor bugungi kunda o'zini yig'sira olish kerak bo'lgan ozgina shunaqa tomonlar va men xohlamaymanki o'sha inson bo'lish kerak birinchi navbatda yoki asossiz mayli men yomon bo'lsam o'sha bor narsani aytsin. Misol uchun-da bugungi kunda nechta rejissyorlarimizni kelib yomonlaydi odamlar. Meni ham oldimga yomonlaydi, menga qarzini bersin, bolam olib chiqaman dedi, 3 yil bo'ldi pulim bermayapti, pulni olib qo'ygan deydi. Yo'q o'zi mana. Lekin nariyoqda borib intervyu beradi. O'tirib olib, endi bilasizmi, halollikdan, nimadan intervyu beradi. Lekin o'zi yo ishga bo'yapti. Da bo'ldi, u agar biz ularni gapiradigan bo'lsak, bir kunda o'sha hamma kartasini biz bilamiz. Mana show biznesdagilar hammasini hamma kartasini bilamiz. Kim bilan nima ishga olib bor, qatta qaysi qiz bilan qaysi kvartirada qo'lga tushgan, yo to'g'risida, da qaysi ashulachi qaysi qizga nima deb yozgan. Ko'chada qizlar aytadiku bizaga. O'ke, mash jonga tegdi deydi. Biz agar u haqida intervyu beradigan bo'lsak, uje realni biz bor narsani aytgan bo'lamiz. Yo'q narsa emas. Ularni qo'yotgan ishlar, lekin yo'q narsa. Lekin biz bilamiz o'sha narsani. Ular misol uchun shunchaki asossiz. Endi menga yoqmaydi de kinolari, menga yoqmaydi de she'rlari deb u narsa biz hamma birov yoqmaydigan narsani gapirish bu shaxsiy. Misol uchun men u odamga yoqish uchun ishlamaymizki, bizaga xalq o'zi bahosini berib qo'ygan, xalqni chekirsak, keraklicha o'zi tarbiya yo'nalishi ijod olamiz, birovni tarbiyasini buzadigan narsa qilmadik, xudoga shukur hozirgacha. Shu tarbiyasiga yaxshi tomonlama ta'sir qiladigan yoshlarimizni ijodlar qilish harakat qilamiz. Misol uchun-da bizlar tarbiyaviy ma'no yo'nalishi, hammasi tarbiyaviy yo'nalish, oddiy o'qituvchilarning bolalari bizda bor bir. Shuning uchun biz chiqib qanaqadir bachkanalar qilib yoki chiqib efirlarni to'ldirganimiz yo'q yoki "ey, yo'qotinglar mana buni" deydigan narsalar. Rahbariyat ham oddiy muxlislarimiz ham hammasi bizdan rozi. O'rtani buzadiganlar ko'p, lekin yo ish qila olmaganidan yo shunchaki ish qilishimizni xohlamaganidan, ijod qilishimizni xohlamaganidan. Uchun men to'g'risini aytaman, men chiqib bir joyga maqtanib qo'ygan joyim yo'q, men yor qo'yaman, mana shu buzib qo'yaman deydigan joyim yo'q. Misol uchun-da mana shunchaki men aytaman,
har doim aytaman, biz ishlayapmiz, mehnat qilamiz. Men oddiy tadbirkorman. Oddiy tadbirkor sifatida kino olaman. Oddiy tadbirkor sifatida she'r yozaman. Oddiy tadbirkor sifatida tarbiyaviy narsa qilishga harakat qilaman deymanda. Nega men tushunmayman narsani? Men eshitmaganman. Yo, endi ijodkorlardan eshitmaganman shu yordam beradigan narsalarni. Men uchun yangilik. Endi juda ham hayotda bo'layotgan otamning hayotlarida, onamning hayotlarida, atrofdagi yaqinlarim hayotda bo'lgan juda ham yomon voqealar, misol uchun o'limda bor, ichida omadsizliklar bor, yo'qotishlar bor, kulfatlarimiz bor, oilaviy, to'g'rimi? Misol uchun shular menga kuch, shular. Men shulardan foydalanib har doim tepaga qarab intilganman. Men har doim mana shu zo'r foydalanaman fojiadan. Fojia bo'ladiki hayotda. O'zimni fojiamdan zo'r foydalanaman. Masalan, mana bitta narsa yo'qotdimmi, bitta narsa kimdir menga pand berdimi, yomon holatga tushamanku, o'sha menga zo'r kuch bo'ladi. Men o'sha yerda zo'r ijod qilaman. Men o'sha yerda kimdir meni itarib yuborsa, men o'sha yerdan zo'r narsa olib chiqib ketaman. O'sha jarlikdan men tilla topib chiqib ketaman-da. Menga o'sha shunaqa jarlilar kerak har doim. Bo'lmasa men ishlolmayman-da. Va o'sha borga endi o'zimizni orqamizga qarasak, o'sha narsadan men ko'proq qaram qilaman, energiya olaman-da. Yetadi menga bir umrga o'sha yoshligimizda bo'lgan 4-5 ta narsalar. To'g'ri, bu narsani kimgadir aytsa, yo bu to'g'ri, lekin balki bu aytishga ham arzimaydi. Hammasi joyida, hozir ota-onam yonimda, sog'-salomat hamma. Bolalarim, oilam hammasi ertada turib ishga ketaman, kech payt kiraman. Bir muammo hech qanaqa yo'q, yoshligimizda ham bo'lmagan, lekin o'sha kichkina-kichkina narsalar menga yomon ta'sir qilgan. Masalan, oddiy yashagan paytimiz boyroq odamlarni bizaga bo'lgan munosabati bo'ladi-ku mana. Sen mashinasiz yurasan, mashinali bitta og'ayning noto'g'ri muomala qiladi. O'sha narsa yoki pulsiz bo'lgan payting puli bor odam noto'g'ri bitta otsenkasi ham menga juda yomon ta'sir qiladi. Men shunga qarshi kurashaman. Tepaga chiqib ketishimga sabab shu. Ko'p pul topishimga, ko'p pul topishga harakat qilishimga, oilam uchun har doim harakat qilishimga o'sha yoshligimdagi bir 5-6 ta narsalar sabab shu. Bular aytishga ham arzimaydi bundan qarasa. Kimlardirni hayotidagi bo'layotgan muammolar oldida bu yo'q narsalarda bundan qarasa. Manikilar, lekin menga shu ham kerak emasdi, shu ham ko'pdi deganman. Ishlaganman keyin. Endi qishloqdan chiqqanmiz, mol boqib, qo'y boqib, loy qilib, imorat qilib, uchastka qilib, har kuni qora ishlarni qilib katta bo'lgan bo'laman. Harakat qilganman hayotimni yaxshilashga. Shu 12-13 yoshda bozorga chiqib ketganman. Asal sotganman. Nima to'g'ri kelsa sotganman. Bozorchilar yordam berganman, pulim bo'lmaganda. Shunaqa qilib o'zimni ko'targanman. Hozir ham bozordan pul topaman. Tadbirkorman deyishimi sababi shu. Men uchun birinchi o'rin tadbirkorlik. Menga bozor kerak birinchi o'rinda. Bozor kerak, biznes kerak, mana shu oborot kerak. Undan keyin shu yo'g'iga ijodimni ko'targanman-da endi. Endi chunki menda ota-onamiz tomonidan yoki oilamiz tomonidan hech qanaqa qo'llab-quvvatlash bo'lgan. Endi menga ehtiyojim qondiradigan, masalan, sani otang birovga 100 dollar bersa, senga 10 ming dollar kerak. Shu ishlaysang baribir. Menda ham shunaqa, juda ota-onam ham ko'chaga davay deb anaqa qilmang. O'zim tepaga chiqish uchun endi qishloq joyida bo'lganmiz-ku, endi o'sha yerdan Toshkentga kelib, mana bunaqa anaqaga yetib kelgancha baribir shunaqa bo'lganda baribir. Yo, she'riyatdan chiqib ketganim yoki rejissyorlik qilib she'riyatdan chiqib ketib rejissyorlik qilmagan. Men o'zi har doim kinochilar bilan birga bo'lganman. 17-18 yoshimdan boshlab Ibrohim Rasulov, o'sha Burxon Sharof, katta-katta o'sha rejissyorlarning yonlarida yurib, turib she'r yozganman o'zi. Bu tomonda nomim chiqib ketib qolgan. Men o'zi har doim kinochilarning ichida bo'lganman. Bu shu ko'hnaning ichida bo'lganman. Shu yon ichida bo'lib turib, bu yoqda aroq qilganman. Bu tomonda turib she'rlarim san'atkorlar berib yurganman. Lekin men san'atkorlarning ichida men deyarli kam bo'lganman. Bastakorlar bor o'rtada. Men 4-5 ta bastakorlarga beraman, bo'ldi, ketaveradi. Masalan, Musoqon Nurmatov ustozimiz, Iqbol Muhammad, Hamdan bor mana o'rtog'imiz. Shularga beriladi. Bu san'atkorlar bilan umuman biz ko'rishimiz shart emas. Umuman o'zi san'atkor bilan shoirning o'zi aloqasi bugungi kunda umuman kerak emas. Yo'q. Men hech qaysi mavzuga she'r yozib bermayman. Men o'zim yozgan she'rlarimni san'atkorlarga berishim mumkin. Menga hech qaysi san'atkor buyurtma qilolmaydi. Chunki men buyurtmaga she'r yozmaganman. Yozganman o'zim yaqin bo'lsa, dardi, masalan, deylik, farzand dog'i bo'lsa, ota-ona,
omadsizlik, men o'zim yo'nalishim, hayot, keyin yo'qotishlar, misol uchunda qanaqadir og'riqlar haqida o'zimga yaqin bo'lsa o'ylab ko'rib, o'sha ikkovini chatishtiraman, o'sha ikkita uni dardi bilan o'zimni ichimdagi narsani, işte o'zim yo'nalishimga yaqin bo'lmasa menga kelib bitta mashina haqida she'r yoz, menga kelib bitta shahar haqida she'r yoz, yoza olmayman. Menga kelib otam haqida yozib bergan, onam haqida yozib ber yoki mana shunaqa hozir mana shunaqa hayotimda shunaqa ishlayapti desa yozib berishi mumkin-da, chunki men she'rlarim ham yo'qishtamanda juda ham dardi ko'p odam, kasal bo'lgan odam dori oladi, sog' odam dori olmaydi. She'r ham shunaqa narsa. Misol uchun ichida bir dardi bor odam she'r o'qiydi. Hamma narsasi joyida bo'lgan odam, hayotda juda ham xursand bo'lgan odamlar ham bilmadim she'riyatga murojaat qilgan. Dardi bor odam she'r o'qiydi. Endi juda ham ko'p yaxshi ko'rish kerak odam o'zining sohasini. Men o'zimni ishimni juda ham yaxshi ko'raman. Juda ham tushuntirib berib bo'lmaydigan darajada yaxshi ko'raman. Boshida menda muxlislik bo'lgan, fanatlikdan boshlangan. Men katta-katta shoirlarni, yozuvchilarni juda ham fanatiman. Har birtasini aytgan gaplarini yodlab yurib, uylarini qidirib, uylargacha sovuqda, qishlarda oyoq kiyim tapchikalarda bo'lsa ham qidirib, ertalabdan kechqurungacha kutib turganman bir marta ko'rish uchun. Abdulla Arif, Said Ahmad, Ozod Sharofiddinov, Erkin Vohidov, Usmon Azim. Endi o'sha paytdagi 2002-yildan to 2015-yilgacha hayot bo'lgan shoirlarimizni hammasi bilan deyarli 2000-3000 yaqin shoir yozuvchilar, 2000-3000 yaqin aktyor rejissyorlar bilan hammasi mana shu Tvorskiy olamdagi hamma odamlarni yaxshi ko'raman. Men u narsani tushunmayman. Menda talant yoki ijod degan tushuncha yo'q menda. Men faqat ishlayman, bo'ldi. Men o'zimni ichimda bir dehqonga o'xshagan o'zimni his qilaman. Men ertalab turaman, shu ishni qilaman. Kechqurun shu ishni qilib uxlayman. Men uni talanti, iste'dod qanaqa bo'lishini men to'g'ri tushunmayman. Bilmayman, endi nima qilaman, tushunmayman o'sha narsani. Ertalab turaman, o'tirib she'r yozaman desam, o'tirib yozaman. Bilmayman-da, endi bu narsani ustozlarimizdan gap eshitdim nechta marta, lekin men shunaqa deyman. Kinolarim ham shunaqa. Xohlasam ertalabda yangi bitta kino olishni boshlayman. Ijod deb qaramayman, ish deb qarayman. Ha, to'g'risida. Shunaqa bo'ldi. Men uncha o'ylamayman shoirlik haqida. Va bilmayman, ish yozaman, rasmni ustiga qo'yib kitob chiqaraman. Bo'ldi, men shoirligimni kelajagi haqida hech qachon o'ylamaganman. Nima bo'ladi? Menga umuman qiziq emas. Men yozaman, bo'ldi, kitob chiqaraman, bo'ldi. Men uni kelajagi men uchun umuman qiziq emas. Men xalqqa yoqsa shu narsa bo'ldi-da. Men misol uchun aytdim-ku, men baribir biz endi tadbirkormiz, baribir. Kimdirlar xafa bo'ladi intervyularimni eshitib. Endi bu darajada bo'lish kerak emas deydi. Men hamma intervyularim mana shunaqa gapiraman. Hazrat Navoiy bosh vazir bo'lganda saroyda tug'ilganda. Menimcha bu kishidan tepada turadigan rostakam shoir yo'q, dunyoda yo'q. Buni hamma biladi. Yo'q, men jahon adabiyotini o'qiganman. Pushkinni yoki Lermontovni yoki yana qaysi umuman yozuvchilarni aytmoqchi emasman. Aleksandr Duma yoki misol uchun boshqa Shakespeare'ni aytmoqchi emasman. Umuman she'r yozadigan shoirlarni ichida baribir men uchun emas, dunyo bo'yicha baribir Pushkinni oldi qo'yib qarasangiz ham son jihatidan ham, sifat jihatidan ham adolatli qaralsa Hazrat Navoiy baribir eng nima qirolda, baribir xuddi har bitta sohani ustunlari bor-ku. Misol uchun Apple'da Steve Jobs, to'g'rimi? Mana bugungi texnologiya bilan solishtiradigan bo'lsangiz, baribir Einsteinga o'xshagan, baribir bu sohani egasi, baribir kattasi baribir Alisher Navoiy-da. Buni hamma endi o'sha darajaga chiqqandan keyin odam bu narsani tushunadi. To'g'risida. Biz uni anaqa qilib muhokama qiladigan kuchim bo'lganda muhokama qilardim o'tirib olib. Ey do'stim, davlating imkoning bo'lsa, tulporing chopargan maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Mol davlat ustunmas ota onadan, zeb zinat ustunmas ota onadan, hashamat ustunmas ota onadan, maishat ustunmas ota onadan. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bugun
Bugun qadaq tutib turgan dilbarlar yiqilsang, bir kunda tashlab ketarlar. Odam bo'lib ortga solgin bir nazar, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Oppoq sochlarida sabr beshigi, ajinlar qatori jabr beshigi biz ochib kirmasak, mehr eshigin qarsillatib yopsak, qadr eshigin ulgur ochilmasdan qabr eshigi, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bu dunyo nimadir? Bu dunyo o'yin. Bugun yutsak, erta yutqazish tayin. Boshqa ishingni qo'y, ey Ahad Qayyum, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bor boyligi naqting shular emasmi? Bor davlating taxting shular emasmi? Axir sening baxting shular emasmi? Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Ey do'stim, davlating imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bugun kunda boshida 99% bo'lgan. Ketib turadigan joy desam, ya hazil. Men boshqa tilim bor deb turib bermayman shu uchun. Ya endi til yomon narsa-da, ertaga keyin kimdirlar sizni noto'g'ri muhokama qilib, asabingizga tegib kelmasa, u shundoqan tirnoq arasidan qirqidiradiganlar bor. Bizani sohada, misol uchun ijodda baribir orqadan har xil gaplar, tuhmat gaplar ko'p-da bor, bilmagan. Menga hammasi zo'r, bilmayman nima. Men hammasidan zo'r pul topganman. Men o'zim, men uchun zo'r pul o'sha pulda. Endi kimdirlar yetmaydi menga deydi, menga yetadi o'sha pul. Menga misol uchun mana har oy 10-20 ta sherlarimni ham pulini olaman. Kinolarimdan ham yaxshi, ko'chadagi tadbirkorligimdan ham yaxshi. Hammasidan yig'iladi kelib. Bir oy bunga kuch beraman. Men shoirlar bilan lekin unaqa ko'p tanishligim yo'q. Bobur Bobmurod bilan yaqinman. Mirzo Karim salom alik qilib yuradigan o'sha to'rt shoirlarimiz bor. Bobur Bobmurod prodyuserlik qiladilar. Mirzo Karim ham shu 3-4 san'atkorlar prodyuserlik qiladilar va shoirlikni. Lekin xabarim yo'q. Misol uchun unaqa shu she'rlarni sotib yozsa kerak asosan ko'pchiligi. Mayli, biz shoirlar bilan uchrashadigan joyimiz yo'q-da, misol uchun san'atkorlar to'yda uchrashadi, to'g'rimi? Bitta odam 4-5 san'atkor aytsa uchrashadi. Bizlarni oldimizga san'atkor bitta o'zi keladi, she'rni olib ketadi. Shoirlar uchrashadigan joylar, endi misol uchun men yozuvchilar uyushmasiga a'zo emasman. Tadbirlarga biroq ko'p bormayman. Shuning uchun men borgan tadbirlarda san'atkorlar bilan bo'ladi. Shuning uchun men shoirlarni uchrashib qolish ehtimolim kam. Shuning uchun unaqa tanishish emasman. Yo'q, endi menga kerak. Bobur Bobmurodni konflikt bo'lishi mumkin emas. Men ustozim, men Bobur Bobmurodni faqat shogirdlarim ishlasa, faqat men Bobur akamni shu uylarda katta bo'lganman. Xolagan vaziyatda ham bo'lishi mumkin emas. Nimadir Bobur akamni. Endi ustozlar, endi realni qarasangiz, men ustozim Bobur Bobmurod. Yaxshi shoir birinchi navbatda faqat mahsuloti haqida o'ylash kerak. Mansab haqida yoki u darajasi haqida emas, faqat zo'r narsa, mana shu yozayotgan narsam kerakmi yo'qmi, shu haqida o'ylash kerak. Men faqat shu birinchi navbatda xalqqa mana shu yozgan narsam kerakmi yo'qmi, o'sha narsa haqida o'ylayman. Keyin yozgan narsasini muxlislariga ko'p minnat qilavermaslik kerak. Misol uchun mana shu yozib qo'yganman, sen shu uchun meni hurmat qilishga majbursan deb bo'ldi. Men misol uchun yozaman, xalqqa beraman, xalq o'ziniki olsin deyman, bo'ldi. U narsani men har doim shu narsani men yozganman, shu uchun meni kimdir hurmat qilishga majbur degan tushuncha o'zim bozorda chiqib savdo qilishim mumkin, o'zim xohlagan ishimni qilishim mumkin. Oddiy odamlar ichida yurmaman, lekin hech qachon men o'zimni o'sharni hisobidan kimdir meni nimadirga ega bo'lishim kerak deb o'ylamayman. Uchinchisi, endi bilasiz, men shoirlik hunariga ega bo'lgan odamman, shoirlik darajasidagi odam emasman. Misol uchun shunaqa kasblar borki, uni ilmini biladi u kasbni egalari. Shunaqa insonlar bor, uni hunarini biladi. Misol uchun hunarmand bilan olim farqi bor.
Men şu şairlik hunarını egasım ben. Şairlik ilmini egasım ben. Şairlik ilmi bu başkanası. Ustazlarımız misal üçün deylik Sirojiddin Said, Erkin Vohidov, deylik Shavkat Rahmon. Bu insanlar, Usmon Azimlar bu da şairlik ilmini egasım. Misal üçün zamanavi şeriatta aytadigan bo'lsam. Bize şairlik hunarını egasım bize. Bize misal üçün ben şairlerin içinde hunarman şairman. Ben bu narsani yaxshi şer yozaman, xolang yashim qilib yuraman. Lekin shoir sifatida xalqning ichida men hech qachon yurmaganman. Deylik kasb shundan keyin gaskulya taqib tadbirlarda shoirlarga o'xshab gapira olmayman. Shoirlarga o'xshab, misol uchun u narsaga javobgarligini men bo'ynimga ola olmayman. Hech qachon faqat yaxshi she'rlarim uchun men javob beraman har doim. Yoki umuman xohlagan she'rlarim uchun men javob bera olaman. Biza shunaqa bir konkurs qilamiz bo'lmasa bizani mana yangi olinayotgan serialimizga bosh rolni o'ynash imkoniyati bor. Mana shu kommentariyada o'zlaringizda telefon raqamlaringiz, bo'ylaringiz, yoshlaringiz, faqat Toshkent shahrida yashaydigan imkoniyatlaringiz bo'lishi kerak. Viloyatdan bo'lsalaringiz bo'lmasa, faqat Toshkent shahrida yashaydiganlar uchun asosan bizga qulay. Hech qanaqa to'lov bo'lmaydi. Yuzi to'g'ri kelsa kinoga, ovozi to'g'ri kelsa, dublyajda o'ziga o'zi ovoz bera olsa, men bosh rolga olishim mumkin. Faqat o'sha kino sohasiga kerakli odamligini bilsam bo'ldi. Bo'lib bosh shart yo'q. Konkurs natijalari video chiqqandan keyin, 10 kundan keyin anig'ini aytamiz. Inson kanalining Instagram sahifasida e'lon qilamiz. Bizni kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang va albatta yangi videolarni o'tkazib yormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosing. Qaysi kasb to'g'risida ko'proq bilish xohlaysiz? Kommentariyda yozib qoldiring.